Salom do'stlar, siz bilan dahshat MMA kanali Habib Shon Shuhratlar zaliga kiritilgandan keyin intervyu bergandi. Va juda ham ko'pchilik odam bu narsani tarjima qilishimni so'radi va bu narsani biz tarjima qildik. Bu birinchi qism albatta 3000 ta like yig'amiz va ikkinchi qismini chiqaraman do'stlar. Hammangizdan like va yangi bo'lsangiz obuna bo'linglar. Maqsadimiz 500 ming ta obunachi. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada ssilka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 000 so'm beriladi. Men boshlanishga. Alhamdulillah demoqchiman. Allohga shukronalik qilishimiz kerak. U bilasizmi, ko'pgina odamlar bir muhim narsani e'tiborga olmaydilar. Ya'ni ular mashhur bo'lganimda, ular boy va muvaffaqiyatga erishganimda, ular bilasizmi, shunday deyishadiki, ya'ni bu hammasi mani harakatim tufayli, tinimsiz mehnatim va bu narsani qilganim uchun deb o'ylashadi. Ular mani kuchli tomonlarim bor deyishadi. Men hamma qiyinchiliklardan o'ta olaman deb o'zlarini ishontirishadi. Va mana shu sababdan men bu narsalarga erishdim deydilar. Very success, you know, for example. Ya'ni misol qilib keltirmoqdaman. Ular hammasi bu haqda gapiradilar. Ammo boshqa million milliard odamlarchi, ular ham tinim bilmasdan harakat qiladilar. Ammo ular mani o'rnimda turmaydilar. Menda bo'lgan narsalarda yo'q-ku. Demak, hammasi Allohdan test. Parvardigor sizga sinov beradi, mukofot beradi. U sizga qiyinchiliklar bilan qanday harakat qilishingizni ko'rmoqchi bo'ladi. Shunga siz bu xatoni qilmang. Hammasi Parvardigordan, tushunmoqdamisiz? Rahmat. Men kichik qishloqda o'sganman. Bizning oilamiz kambag'allashar edik. Va mana otam bu bizni qishloqdan ko'chirib o'tadi, uy sotib oladi. Va meni va oilamni, aka-ukalarimni, xullas u yerda 15 ta odam bor edi. Hammamizni poytaxtga olib boradi. U katta uy oldi va biz u yerda yashar edik. Hammamiz birga. Birga yer edik, birga maktabga borardik, qaytardik va birga trenirovka qilar edik. Shunga mani otam unda nima bo'lsa, vaqt, energiya, pullar, u hammasini bizga ishlatardi. U hammasini bizga berar edi. Va shunga bu yerda 6 ta jahon chempioni yetib chiqdi va bular orasida UFC chempioni ham bor va boshqa yaxshi odamlar ham bor. Otam bizga nima bo'lsa, o'shani berar edi. U yaxshi bilim bilan ta'minlar edi. Va bilasizmi, u biz yaxshi maktablarda o'qishimizga imkoniyat berar edi. Universitetlar, unda nima yaxshi bo'lsa, o'sha narsani bizga berar edi. Butun hayoti davomida u boshqalarga berish bilan shug'ullangan. Va bilasizmi, bu menga katta motivatsiya. Hattoki men hozir o'zim faoliyatimni yakunlaganimda va men ham odamlarga ko'p narsalar berishga harakat qilaman, ya'ni yaqin odamlarimga. Chunki bu eng zo'r investitsiya, tushunmoqdamisiz? Men albatta muammolarsiz mazza qilib yashay olaman, xohlagan ishimdan shug'ullanaman, dunyodagi eng zo'r uyni sotib ola olaman. Ammo bu menga hech narsa bermaydi. Bilasizmi, men bunday odam emasman. Bu otam o'rgatgan narsa emas va hozir bu shunday ekanligidan xursandman. Chunki 10 yil oldin men eslaymanki, men hayotga umuman boshqa qarash bilan qarar edim. Men chempion bo'laman, boyib ketaman, o'zim xohlagan narsalarni olaman deb bertardim. Ammo oxirgi 2 yilda bo'lgan narsa menga juda ham qattiq ta'sir qildi. Va meni qarashlarim o'zgartirdi. Bilasizmi, bu 3-chi yil edi 2020 yilni. Yaqinda meni otam olamdan o'tganligiga 2 yil bo'ladi. Va hozir menga bu yerda turib u haqda gapirish juda ham qiyin. Bu juda ham hissiyotli lahza men uchun. Ammo xullas, menda yaxshi muxlislik faoliyatim edi. Men Rossiyani 2 karra chempioni bo'lganman va dunyo bo'yicha jangovar sambo bo'yicha 2 karra chempion bo'ldim. Men qayerda kerak bo'lsa, o'sha yerda jang qilar edim. Yoshligimda otam meni musobaqalarga olib borar edi. Erkin kurash, Rim Yunon kurashi, pankartsion, grappling, havaskor MMA, jangovar sambo, hattoki u meni ayiqlar bilan kurashga majbur qilgan, tushunmoqdamisiz? Va shunday yo'l bilan u meni o'rgatar edi. Menga bilim berishga harakat qilar edi.
U har doim menga katta arenada jang qilishni boshlasang, sen hamma bosimga chidashing kerak va bu narsaga tayyor bo'lishing kerak der edi. Hamma qiyinchiliklarni eplashing kerak der edi. Ya'ni katta sahnalarda va buning uchun tinim bilmasdan mehnat qilish kerak edi. Va eslaymanki, undan so'ragandim, ya'ni kichik bo'lganimda, mani yoshim 6-7 dedi. Men bo'lsam haligacha bu narsani eslayman. Bu mani butun hayotim uchun dars edi. Men otamdan pul so'raganman. U bo'lsa, "Okey, men senga pul beraman, ammo sen ularni ishlab topishing kerak. Nima sen xohlagan narsaga osonlikcha erishaman deb o'yladingmi? Yo'q, sen bunga arzishing kerak. Tushunmoqdamisiz? Bu menga katta dars bo'lgan. Hatto sahna ortida biz DC bilan gaplashar edik. Men bilaman DC uni o'g'li chempion bo'lishni xohlaydi va uni o'g'lining bo'ynida oltin zanjirni ko'rdim. Men bo'lsam DC, buni sen olib berdingmi dedim. Ha, chunki men uni yaxshi ko'raman deb javob berdi. Ammo bu yerda gap yaxshi ko'rishda emas. Uni och qoldirish kerak. Unda ochlikni uyg'otish kerak. Men bilaman bu yerda ko'p ota-onalar bor va millionlab odamlar bu narsani YouTube'da, televizorda ko'rmoqdalar. Albatta bir narsani tushunishingizni xohlayman. Bolalaringizga yaxshi tarbiya, yaxshi bilim bermoqchi bo'lsangiz, ular xohlagan hamma narsani shundoqqina berishingiz kerak emas. Siz ularga o'zingiz bu narsalarga qanday qiyinchilik bilan erishganingizni ko'rsatishingiz kerak. O'zingizni bolalaringizga o'rnak bo'ling. Bu juda muhim chunki ko'pgina ota-onalar, ko'pgina otalar faqatgina o'zlarini bolalariga bu yerga borma, buni qilma, bu ishni qilma, bu bilan shug'ullan deydilar. Yo'q, siz o'zingiz to'g'ri o'rnak bo'lishingiz kerak va sizning o'g'lingiz orzuingizdagi bo'ladi. Va o'shandan keyin sizning qizingiz orzuingizdagi bo'ladi, sizning o'g'lingiz orzuingizdagi bo'ladi. Va albatta sizning orqangizdan boradi. Faqatgina bolalaringizga o'rnak bo'ling. Bu hamma narsalar otalarga maslahatim. Kimi 2008-yilda o'zim professional karyeram boshlaganimda va o'shanda men bu sportda qandaydir rekordlar, Sherdog, sen qancha pul topganing va qancha mag'lub bo'lganing kuzatiladi deb umuman o'ylamagandim. Men hattoki bunday narsa bo'ladi deb o'ylamagandim va menga 2009-yilda kimdir aytgandi va o'shandan keyin tushunib yetgandim. Ya'ni menga qara, sanda 5-0 rekord degandilar va 6-0, 7-0 rekordli jangchilar bor va ular UFC'da jang qilmoqdalar deb aytganlar. Menda bo'lsa 5-0 edi. Okey, buni tekshirish kerak. Men qaradim va u yerda haqiqatan ham 5-0. Men 10-0 qilsam nima bo'ladi? Balki o'shanda UFC'da jang qila olarman. O'shanda UFC'da bitta ham rossiyalik jangchi yo'q edi. Ko'p vaqt rossiyalik jangchilar u yerda bo'lmaganlar va men 16-0 rekordga chiqaman va UFC mamla shartnoma imzolagan. Men UFC'dagi rossiyalik birinchi jangchi bo'ldim va ko'pchilik odamlar bizni vatanimizdan juda ham ko'p tomosha qilishardi. Chunki yillar davomida UFC'da bitta ham rossiyalik jangchi bo'lmagan va endilik tu nima ko'rsatadi, ko'ramiz deyishardi. Ko'pchilik murabbiylar, ko'pchilik menejerlar, jangchilar ular buni kuzatar edilar. Va 2012-yil yanvar oyida men UFC'da debyut qildim va o'zim raqibimni finish qildim. Undan keyin UFC tushundilarki, bizni vatanimizga e'tibor berishlari kerak, chunki u yerda hamma yaxshi jangchilar ko'p va men birinchi jangchi bo'lganimdan juda ham xursandman va bundan keyin ko'pchilik Amerikada jang qildilar. For a lot of fighters who come after me in United States. Bu yerda mana UFC'dagi janglar debyut haqida gapirishimni so'rabdilar. Hattoki bilmayman. Bilasizmi, bu sportda menda ko'p qiziqarli ishlar bo'lgan. Mana misol uchun hozir bir dahshatli narsani aytib beraman. Menda Nashville Tennessee'da jangim bo'lishi kerak edi. 20 yanvar jang bo'lishi kerak edi va 5 yanvar edi va menda viza hali yo'q edi. Keyin menga qo'ng'iroq qilishdi va sen Moskvaga uchishing kerak va ertasi kuni sen Amerika elchixonasida bo'lishing kerak deyishdi. 6 yanvarda men bo'lsam bu narsaga xop dedim. Men bilet sotib olmoqchi bo'ldim, ammo biletlar yo'q edi. Hammasi sotilgan edi. Dagestandan Moskvaga 3 soat uchiladi. Va o'zimni tanishlarimni ishga soldim. Va bilasizmi bolalar, qanday uchdim? Men samolyot kabinasida pilotlar bilan uchganman. Menga kichik suv qo'yib berishdi. Va shunday aqlsiz tajriba menda bo'lgan, tushunmoqdamisiz? Men bu qanday aviakompaniya etmayman. Ammo men pilotlar bilan uchishimga to'g'ri kelgan, chunki butun Dagestan mening debyutimni kutar edi. Tushunmoqdamisiz?
Xo'p, yana nima bu yerda? Travmalar. Kelinglar, mayli, travma haqida gaplashamiz. 2014-yilda men Rafael dos Santosni mag'lub qilganimda, menda tizzadan travma oldim va bu juda ham jiddiy edi. Men kuchli travma oldim, tizzamni shikastladim. Undan keyin men 1 yil davomida qaytmoqchi edim, tiklanar edim. Ammo keyin yana travma oldim, yana 1 yil. Undan keyin yana qaytmoqchi bo'ldim va qovurg'amni sindirib oldim, yana yarim yil va bilasizmi, bu juda ham oson davrlar emas edi. Men hattoki otam bilan gaplashar edim. Ya'ni men faoliyatimni tugatishim kerakmi, nima deb o'ylaysiz degandim. Chunki charchagandim, travma orqasidan travma, operatsiya orqasidan operatsiya, bilasizmi? Va u menga agar taslim bo'lmoqchi bo'lsang, taslim bo'l, bu sening qaroring, sen xohlagancha qilsang bo'ladi deb aytdi. Ammo sen shuncha vaqt ishlagandan keyin rostdan ham taslim bo'lmoqchimisan? Ya'ni sening yoshing endi 26 da. U menga o'zim 26 va 33 yoshimda boshqa odam ekanligini aytdi. Ya'ni ikki har xil odam. U menga o'zimni cho'qqim 32-33 yoshimda boshlangan dedi. Sani vaqting ham keladi. Shunga sen taslim bo'lishing kerak emas va bu menga katta motivatsiya berdi. Va umuman taslim bo'lmadim. Men hattoki treningovkada taslim bo'lganimni eslamayman. Zalda ham, hayotda ham. Mendan ko'p so'raydilar, nima bilan faxrlanasan? Va men umuman taslim bo'lmaganimdan menimcha faxrlanaman. Never in my life. A lot of people ask me, you proud of something? I'm very proud of I never give up. Thank you so much. Rahmat katta. Do'stlar, bu intervyuning birinchi qismi edi. Agar sizga juda ham qiziq bo'lsa, 3000 ta like'dan keyin ikkinchi qismini chiqaraman.